Hozir men sizlarga telefonning keraksiz kechlarini tozalashni o'rgataman. Masalan, ana bunday. Masalan, YouTube'da bosib turamiz. Tepada ikonchasi turadi. E turadi, o'shanga bosamiz. Va ko'tarsak, xotira 3 soat davomida 30-45 ishlatildi deyapti. Birinchi xotiraga bosib, ikkinchi xotirasiga bosamiz bu yerda. Birinchi xotiraga bosamiz. Bu yerda eng pastida keshni tozalash turibdi. Bitta bossak 95 GB pastda kesh turibdi. 0.95 GB. Kesh tozalandi, 0 bo'lib qoldi. Xuddi shunday boshqa ilovalarni ham keshlarni tozalasa bo'ladi mana. Bitta bosib birinchi xotiraga kiramiz. Keshni tozalashga bosamiz. Mana 0% bo'lib qoldi. Video yoqqan bo'lsa videoga like va obuna bo'lishni unutmanglar. Hammaga rahmat.